Juju. Ha, Ha, bu obunachilaringizga yangiliklardan bo'lsa ko'rsating axir. Yangiliklar bormi? Yangiliklar bor, yuring. Nima bor? Yangilik bor. Katta bo'lmasa. Yuring, yuring, yuring. Ko'rsating obunachilarimizga ko'mir apparatimiz. Bitta laykka arzisa laykni bosasizlar. Pastda nomerlar qolgan, ana shunga aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari arzon, hamma joyga bor доставка si. Do'stlar, xudo xolasa mana ko'mir briket apparatimizda o'rtasida teshigi bor, to'rttalik chiqyapti. Qashqadaryolik akalarimiz заказ qilishgan edi. Xo'p, 15 kilovat motorimiz, soatiga bu degani 15 ming расход, 350 lik yangi reduktorlarimiz, hamma joyga xudo xolasa garantiya beramiz. Bemalol soatiga kamida 1 tonnadan 2 tonnagacha mana shu apparatimiz ko'mirni xokasini chiroyli qilib briket qilib yetkazdirib beraveradi. Mana ko'rib turganlaringizdek mana shu holatda chiqarib beraveradi. Kimgadir kerak bo'lsa mana bunaqa apparatlar yoki boshqachasidan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni ekran tagida qoldiryapmiz. Hamisha xizmatlaringdamiz. Ba'zilarimiz esa Qo'qon bemalol доставка qilib xizmatlari ham bor. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'ylab ham kuzatib turgan aka-ukalarimiz uchun chiroyli qilib доставка qilib adreslarigacha yetkazdirib beraveramiz. Bu xokaga hozir hech nima qo'shilmagan. Mana shu suvni o'zi, agar mana shuni клей ni ham topib bering desalaring, cheklanmagan miqdorda uni клей lari ham bor o'zimizda, yetkazdirib beraveramiz. Arzon narxda клей lari ham.